Amerika manzaralari telejurnali, Amerika siyosati va hayoti, Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30 da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antena orqali har kuni Aziya-Sat 3 C to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Telejurnalimiz davom etadi. AQSh Kongressi joylashgan Kapitoliy binosi ayni damda ta'mirdan o'tmoqda. Lekin ichkarida faoliyat to'xtamagan. Ish qaynaydi har doimgidek. Vakillar palatasining bir necha a'zosi e'tiborini Markaziy Osiyo, xususan O'zbekistonda inson huquqlari ahvoli qanday ekaniga qaratmoqda. Huzuriga diplomat va huquq tashkilotlarining vakillarini yig'ib qator savollar bermoqda. Jumladan, Amerika ayni damda mintaqada inson huquqlari va demokratiyani qanchalik targ'ib qilmoqda? Bu jamiyatlarga qanday madad zarur? Mashhur kongressmen Tom Lantos nomiga qo'yilgan maxsus komissiya erkinlik va demokratiya targ'ibotini kuzatadi. Bu organ a'zolari nazarida Qo'shma Shtatlar Markaziy Osiyoda sust harakat qilmoqda va samara sezilmaydi. All the Central Asian states, to varying degrees, systematically deny their citizens fundamental freedoms enshrined in the Universal Declaration of Human Rights. To'g'ri deydi komissiya raisi demokrat qonunchi Jim McGovern. Yosh davlatlar va ularning fuqarolarida demokratik tajriba oz. Biroq Sovet davridan qolgan yoki o'sha davrda yetishgan liderlardan keyin nima bo'ladi? Avlodlar va rahbarlar o'zgarar ekan, AQShdagi global lider bunga qanchalik tayyor? Tashqi siyosat uchun mas'ul davlat departamenti qolaversa Oq uyga ko'ra bugungi rahbarlar bilan aloqalar joyida. Hamkorlik tomonlar xohish irodasiga qarab rivojlanib bormoqda. Lekin ular avtoritar rahbarlar deya eslatadi kongressmen Jim McGovern. Demak, ular o'z xalqi istagiga qarab emas, yakka hokimlik siyosatiga asoslanib ish ko'rmoqda. In recent years, US foreign policy Respublikachi kongressmen Jo Pitts fikricha, AQSh hamkorlikda inson huquqlari masalasini eng yuqoriga chiqarishi kerak. Turli yo'nalishlarda ildamroq harakat qilib, strategik mintaqadagi rolini oshirishi lozim. Respect for human rights is at the core of all three objectives. Amerikaning mintaqa bo'yicha bosh diplomati Daniel Rosenblum inson huquqlari targ'iboti kun tartibidan aslo tushgan emas dedi. Bu strategiyaning ajralmas qismi. Mintaqa rahbarlari bilan kechgan har bir muzokarada erkinlik bilan bog'liq muammolar tilga olinadi deydi u. Xavfsizlik va barqarorlik zaminida qonun ustuvorligi, huquqqa hurmat va erkinlik yotadi. Hamkor davlatlarga aytadigan eng muhim gapimiz shu deydi Rosenblum. We, the United States, are limited in what we can achieve in our relations with them. Protection and promotion of human rights and freedoms are essential to security and stability in the Central Asia region. Robert Bershinsky, Amerikaning inson huquqlari bo'yicha yetakchi diplomatlaridan biri, mintaqadagi har bir respublika bilan yaqindan ishlashni xohlaymiz deydi. Huquq masalasida til topishish juda murakkab vazifa deya tushuntiradi u. Muammolar cheksiz. Deyarli chorak asr oldin mustaqillikka erishgan mamlakatlarda huquq muntazam ravishda buziladi. Qonunbuzarlik va korrupsiya chuqur ildiz otgan va adolat talab qilish xavfli deydi u. Bu yil O'zbekiston, Qozog'iston va Tojikistonda saylovlar o'tdi. Bu diplomat so'zlariga ko'ra har bir holatda qonun qo'pol ravishda poymol etildi. Kongressmenlar AQSh nima uchun O'zbekistondagi repressiv hukumatga harbiy yordam beryapti va qanday shartlar qo'yilmoqda deya so'ramoqda. Davlat departamenti rasmiylarining javobi shuki, bu yili yuzlab zirhli mashina taqdim etilgan O'zbekiston va shu kunlarda harbiy vertolyotlar hadya qilinayotgan Qozog'iston AQSh bilan Afg'oniston bobida hamkorlik qilib keldi va Vashingtondan endi o'z tizimlarini yaxshilash uchun yordam so'ragan. Bu beg'araz yordam va uzoqni ko'zlaydi deydi Rosenblum. Har bir vosita qanday ishlatiladi va nima maqsadda? Amerika buni tekshirib boradi deydi u. Kongressmenlar fikricha esa Obama ma'muriyati yakka hokimlikka asoslangan tuzumlar bilan ehtiyot bo'lish kerak, toki Amerika harbiy madadi suiiste'mol qilinmasin. These harsh so-called national security policies, counter-terrorist policies are really cracking down on religious freedom and
Xalqaro amnistiya yaqinda chiqargan hisobotida O'zbekistonni qiynoqlar mamlakati deya tasvirlaydi. Xalqaro amnistiya va Human Rights Watch tashkilotlari Vashingtonni O'zbekistonda huquqbuzar va qonunbuzar rahbarlarni jazolashga undab keladi. 2005-yilda Andijondagi qonli voqealar ortidagi rasmiylardan tortib, hozirda qamoqxonalarda qiynoqlarga bosh-qosh odamlargacha qora ro'yxat tuzilib, sanksiya joriy etilishi kerak deydi huquq himoyachilari. BMT qoshida deydi ular, O'zbekiston bilan shug'ullanadigan alohida organ tuzish lozim. It also led to almost a complete failure of American public diplomacy in the region when it came to issues of democracy and governance. Ochiq jamiyat instituti vakili Jeff Goldstein esa paxta dalalarida majburiy mehnat hamon keng tarqalgan holat ekani, korrupsiya va yulg'ichilik hukumatning eng yuqori pog'onalaridan boshlanib, jamiyatning tubigacha ildiz otgani haqida gapirdi. Goldstein fikricha, AQSh nozik masalalarni asosan parda ortida muhokama qilishi ish bermayapti. Niyat ezgumi, tanqid va chaqiriqlar oshkora bayon etilishi va shu orqali Amerika xalq bilan ekanligini namoyish qilishi lozim, deydi ekspert. Uning tahlilicha, O'zbekistonga harbiy yordam berish xato siyosat. Qonunchilar juda ko'p jabhalarga e'tibor qaratmayapti, deydi u. Kongressda so'zlaganlardan biri Sanjar Umarov, o'zbekistonlik sobiq siyosiy mahbus. 2009-yilda ozod etilganidan beri u Amerikada yashaydi. Tinglovdan keyin biz bu insonni suhbatga tortdik. AQSh vakillar palatasida tinglovda so'zlaganingizda O'zbekistonda islohotlar avj olishi uchun ko'proq hissa qo'shing dedingiz. Nima qila oladi Washington? Washington aslida ko'p narsa qila oladi. Birinchidan yangi avlodni qo'llab-quvvatlash kerak. Yangi avlod deganimda bu masalan yaqinda Oliy Majlis ham saylandi. Almashdi ko'plari. Deputatlar almashdi va keyinchalik o'ylaymizki, mana shu Oliy Majlis aslida mustahkam bo'lishi kerak. Va masalan shu almashuv bo'lganda, avlodlar almashuv bo'lganda ko'p yangi davlat arboblari shu Oliy Majlisdan chiqishi mumkin. Shuning uchun ular bilan aloqa qilish kerak. Ko'proq jamiyat, fuqaro jamiyati deymiz. Shularni qo'llab-quvvatlash kerak. Joylarda yoshlarni qo'llab-quvvatlash kerak. Chunki intilish bor joylarda. O'zbekistonda masalan mintaqada o'zgarishga katta intilish bor. Lekin ozgina bo'lsa ham qo'llab-quvvatlash bo'lsa, shunda masalan yaqinda Amerika elchisi Yelena Urlayevani taklif qilganda elchixonaga hamma xursand bo'ldi shundan. Bo'lmasam bu katta gapda endi hamma tushunadiki, shundan keyin Amerika elchixonasi yoki Amerika davlati quvvatlayapti shu odamlarni, tazyiq ostiga tushgan odamlarni. Avlodlar o'zgargani bilan mentalitet o'zgarmasa-chi? Chunki mana bugun deylik kirib kelayotgan yangi yosh liderlar ulardan oldingi avloddan saboq olgani haqiqat, to'g'rimi? Hammaga ayon. Qanday bilishimiz mumkin yangi avlodning yangicha o'ylayotganini? Masalan, qaysi jihatlarda kuzatasiz siz buni? Bu albatta nafaqat O'zbekistonning ichidagi avlod to'g'risida gap ketyapti, balkim chetda chiqib ketgan, o'z paytida chet el universitetida ta'lim olgan, hozir paytda chet eldagi nufuzli shirkatlarda, nufuzli tashkilotlarda ishlayotgan odamlar to'g'risida ham gap ketyapti. Chunki masalan Janubiy Koreyani oladigan bo'lsak, nima uchun, nima hisobi uchun ular shunaqangi rivojlanib ketdi o'z paytida? Chunki islohotlar boshlanganda ko'p chet elga chiqib ketgan koreyaliklar qaytib keldi O'zbekiston Koreyaga va shu islohotlarni ular tadbir qilishdi. Demak, dunyo bo'ylab faoliyat yuritayotgan yoshlarni Amerika bilishi kerak deyapsiz. Bilishi kerak, dunyo bo'ylab va O'zbekiston ichidagi yoshlarni. Chunki vaqt kelganda shular asosan O'zbekistonni rivojlantiradi va taraqqiyot yo'lida
olib boradi, xudo xohlasa. Ayni paytda davlatga ishlayotgan yoshlar orasida sizningcha o'zgarishga intilish qanchalik? Bor, o'zgarish bor. Men bilaman, o'zim biz o'sha 2005-yili faoliyatni boshlagan bo'lsak, juda ko'p odamlar bizga kelgan o'sha paytda ham. Va biz anchagina faoliyat olib bordik yozda. Natijada hattoki masalan sentyabrda Amerikaga kelishimdan oldin 2005-yil, 5-yil mani oldimga shu davlatdagi ishlagan siz yaxshi bilasiz, Rafik aka keldilar, Sayfulinda. Gap shunaqa bo'ldiki, aytdilarki, mana qanaqa qaraysan, shu UzLi deb lider bo'lsang deb o'zingizga olsanglar. Men aytdim, agarda nomini o'zgartirsak, Serquyosh O'zbekiston qilsak, UzLi deb va birinchidan, ikkinchidan men o'zimni komanda bilan boraman. Kim bilan boshlagan bo'lsak, ular aytdilarki, nomini balkim qanaqadir kombinirованный qilsak bo'lar dedi, lekin yo'q, bir o'zingiz kelishingiz kerak. Men aytdim, yo'q, men bir o'zim bormayman, chunki bu sotqinlik bo'ladi. Shundan keyin biz Amerikaga uchib ketdim va qaytib kelgandan keyin qamashdi. Lekin nima aytmoqchimanki, yoz paytida ham juda ko'p yosh o'sha davlatda lavozimlarda ishlayotgan yoshlar kelgandi biz oldimizda. Lekin mana 2005-yildan beri ko'p narsa o'zgardi O'zbekistonda. Hozir qancha bo'lishi mumkin? Qo'rqinch darajasini agar hisobga olsak. Bu juda yaxshi savol. Qo'rqinch to'g'risida masalan shu yozda biza ko'p oliy martabali ofitserlar bilan ish olib borganmizda aytganmiz ularga, tinch aholiga o'q otish mumkin emas, hattoki buyruq bo'lsa ham o'q otish mumkin emas deb tushuntirish ishlarni olib borganmiz. Bu demak 2005-yildan oldingi sizning qamalishingizdan oldingi davrda bo'lgan ishlar. Yozda 2000 Andijon voqealaridan keyin shunaqangi bir ish olib borganmizda va yuqori martabali ofitserlar ular tushungan va aytishgan bizga, masalan, kim bilan biz gaplashgan bo'lsak, yo'q, keyingi safar masalan hattoki buyruq bo'lsa ham ot deb, biz otmaymiz deb aytishgan. Lekin qamalganimda masalan men o'tdagi ofitserlar bilan gaplashganman. U endi leytenant, mana shunaqa past ofitserlar bilan gaplashganimda masalan savol berganman. Ot agarda tinch aholiga o'q och desa otasanmi deb so'raganimda, ha otaman, chunki men formadaman degan. Tushunasizmi? Bular bilmagan, Andijonda masalan voqealarni past ofitserlar bilmagan. Lekin yuqori ofitserlar bilgan o'tdi nima bo'lganini. Shuning uchun ular o'zligiga kerakli xulosa chiqargan. Lekin qo'rquv bor. Aholida qo'rquv bor, to'g'ri, gapingiz to'g'ri. Ayniqsa endi o'sha Andijon voqealaridan keyin ko'plari ham chiqib ketdi, chet elga ham chiqib ketdi. Davlatdagi ishlaydigan odamlar ham ba'zilari chiqib ketdi. Siyosiy mahbuslar masalasi siz uchun nihoyatda muhim. O'zingiz sobiq siyosiy mahbussiz. Washington rasmiylari aytishadiki, biz bu siyosiy mahbuslar masalasini doimiy ravishda ko'tarib kelamiz O'zbekiston hukumati bilan. Nimalar qilmayapti sizningcha Washington? Bilasizmi? Bu yerda men ularni bir tomondan tushunyapman. Chunki masalan kim O'zbekiston bilan ishlaydi yoki chet ellik davlatlar bilan, Go'z departament o'zini bir vazifasi bor, asosiy vazifa deylik. Va o'z 4 ta kecha gapirganimizdek 4 ta vazifani ko'zlagan va demokratiya va inson huquqlari bu 4-joyda. Agarda birinchi o'ringa ko'chirsa, unda boshqacha bo'ladi rezultat. Demak, strategiya o'zgarishi kerakmi yoki taktika o'zgarishi kerakmi? Taktika o'zgarishi kerak.
taktika o'zgarishi kerak. Daniel Rosenblum, AQSh Markaziy Osiyo bo'yicha bosh diplomati aytayaptiki, inson huquqlari, demokratiya, erkinlik targ'iboti barcha maqsadlar markazida. To'g'ri, bu yaxshi gap, lekin amalda ham shuni tadbir etish kerak va men o'ylaymanki, agarda Global Magnitsky Act qabul qilinsa, unda nafaqat ijro hukumati, balkim qonunchilik hukumati ham o'zini hissasini qo'shadi va bu degani shu mintaqadagi davlatlar va ularni yuqori lavozimdagi o'tirgan shaxslar, ular ham tushunadiki, agarda bir ishkal ish qilib qo'yishsa, ertaga buni javobi bo'ladi. Hozircha ularda shunaqangi bir ular his qilmayaptiki, agarda bugun mana yomon ish qilib qo'ysaki, ertaga uni javobi bo'ladi. Shunaqangi bir odamlarda как преступление наказание deydi-ku. 2009-yildan beri Amerikada yashaysiz, ozod etilganingizdan beri. O'zbekistondagi jarayonlarni, O'zbekistondagi vaziyatni qanday kuzatasiz? Qayerdan bilasiz mamlakat ichida nima bo'layotganini? To'g'ri, bu yerda yashaganda sal uzoqlashadi. Endi sizlarni kuzatib turaman, internet orqali kuzataman va ba'zida uchrashib turamiz o'sha mintaqadan kelgan odamlar bilan yoki chet elda yashayotgan odamlar bilan, faollar bilan uchrashib turamiz. Nimalar bilan bandsiz hozir? Hali ham o'zingizni muxolifatchi deb hisoblaysizmi? Muxolifatchi, bilasizmi, bu boshida ham o'zi biz faoliyat boshlaganimizda ko'plar o'yladiki, mana bir qanaqadir hukumatga intilish niyatida bir faoliyat boshladi deb, mana o'sha oligarx prezident bo'lmoqchi oligarx degan tamg'a qo'yishdi deb boshida. Shu bilan ko'plar hozircha ham balkim shunaqa o'ylayotgandir. Lekin men u paytda ham aytganman, mana unaqa, lekin men hozir ham aytib kelaman, unaqa niyat yo'q edi. U amal, qanaqadir amalga erishish niyat bor ediki, islohotlarga yordam berish, o'sha O'zbekistondagi islohotlarga. Nima uchun o'zingizni oligarx deb hisoblamagansiz? Tadbirkor edingiz? Tadbirkor edim, yirik tadbirkor edim. Endi oligarxi bir o'zini termin oligarx deganda bu demak odam o'zini qanaqadir hukumatdagi aloqalar bilan foydalanib boyayotgan odamni oligarx deb tushunishadi va hukumatni ishlatib o'zini karmoniga ishlaydigan bir odamni oligarx deb bilishadi. Lekin men hech qachon hukumat orqali yoki davlat mablag'ini hech qachon olmaganman, foydalanmaganman. Hamma qilganim bu tadbirkorlik. 100% tadbirkorlik. Masalan, o'sha O'zdun Rabitani ham oladigan bo'lsak, 100% chet eldan investitsiyalar kelgan o'shanda. Bu SSRda eng birinchi uyali aloqa kompaniyasi edi. Lekin deylik, o'sha kirib kelayotgan investitsiyaga yetish uchun ham sizga davlat kerak bo'lgan, davlat bilan ishlagansiz, to'g'rimi? Orada qandaydir rishtalar sizga zarur bo'lgan, o'sha investitsiyani siz tomon og'dirish uchun. Yo'q, men tomon emas, O'zbekistonga kelish kerak edi investitsiya. Meni nomimga emas. Yo'q, to'g'ri, lekin masalan investitsiyaga hamma ham sherik bo'lavermaydi. To'g'ri, bu chet el investorlari ham har kim bilan ishlayvermaydi. To'g'rimi? Bu masalan investitsiya olib kelish, masalan hech qachon bankirlar o'chirib turmaydi. Mana pulni olinglar deb. To'g'rimi? Hamma bankka o'chirdi, kassaga o'chirdi turishadi odamlar. Kassir odamlarning ketida yurmaydi, mana pulni olinglar deb, masalan, to'g'rimi? Shuning uchun ular ham hammalar bilan ishlayvermaydi. Investitsiya
mani masalan bizani uslubimiz bu to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar deyiladi. Bu degani davlat orqali kafolatlanmagan investitsiyalar. Agarda davlat garantiya beradigan bo'lsa, unaqa investitsiyalarni topish oson. Davlatning garantiyasi bu o'zi pul bu o'zi. Bu xatni olib bankka borsangiz, chet ellik bankka darrov beradi pulni. Lekin men unaqa qilmaganman. Mani investitsiyalar to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar bo'lgan. Sanjar Umarov Amerikaning odami. Sanjar Umarov ortida Qo'shma Shtatlar turibdi. Sanjar Umarov Washingtonning qo'g'irchog'i degan tanqidlarni o'zingiz ham juda ko'p eshitgansiz. Hozir sizni tinglab o'tirib, endi Sanjar Umarovga gapirish oson, u Amerikada Memphisdagi uyda tinchgina osoyishta yashab yuribdi. Bizga aql o'rgatish juda ham oson bu odamga deyishsa, nima degan bo'lardingiz? Taklif qilgan bo'lardim Memphisga. Kelishsin, bir suhbatlashaylik, bizni ko'rsataylik mana shu o'zida, Memphis o'zida. Masalan, hozir shunaqa bir niyat bor. Memphisda, Tennessi shahrimizda bitta markaz yaratish. Mid-South Central Asia Center for Development and Democracy degan nomi bilan va demak inson huquqlari va demokratiyani targ'ib qiluvchi va taraqqiyot va taraqqiyotni targ'ib qiluvchi markaz. Bu iqtisod, madaniy va educational, ta'limiy yo'nalishlarda ishlamoqchimiz Markaziy Osiyo davlatlari bilan. Chunki masalan qanaqa bir Yaponiyani oling, urushdan keyin, Germaniyani oling, urushdan keyin, Janubiy Koreyani oling. Ular hammasi Amerika ko'magida shu natijaga erishgan. 10, 15, 20 yilda taraqqiyotga erishgan. Amerika bilan ishlab va Amerika chunki ko'p narsalarni shu yerdan olsa bo'ladi. Nima uchun bizning davlatlarimiz shunaqa qilish kerak emas? Yo'q, bu mana hozirgi faoliyatingiz sizning. Hozirgi faoliyat. Rahmat. Sizlarga rahmat va omad. Qo'shma Shtatlarning O'zbekiston va butun Markaziy Osiyoga nisbatan siyosatini biz saytimiz, shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz, qolaversa YouTube'dagi kanalimizda yoritib boramiz. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.